Assalomu alaykum obunachilar, aziz insonlar, deymizlar. Bu hafta kungi dushanba, 27 oktyabr, mana ish faoliyatimiz avjida. Ammo uzr so'raymiz, ishlar bilan bo'lib video joylamay qoldik. Tog' akamiz zakaz qiluvdi, 3 talik. Shuni olyapmiz. Betondan endi pastroq qilib beradigan bo'ldik mana. Xudo xohlasa bir lapat qoldi. Tushiramiz, xudo xohlasa, inshaalloh. Mana. Mana ko'salarimiz. Qopqog'imiz. Bitta ko'samiz mana. Ko'salarimiz razmerlari 90 ga, bo'yi 90 bo'ladi, azizlar. Diametri 1,20. Yana tishlari. Ichki holatlari. Qopqoqlarimiz qalinligi 10 santimetr bo'ladi, azizlar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Xalqimiz xizmatidamiz, inshaalloh. Sizlardan iltimos, layk bosishni, obuna bo'lishni unutmanglar. E'tiborlari uchun katta rahmat.